Xullas hukm, biz korxonada ancha ishlading, lekin oxirga qilayotgan ishlaring menga umuman yoqmayapti. Yomon charchadim to'g'risi. Har kuni chaqirib seni tarbiyalab berishdan. Shuning uchun endi bu yerdagi ishing tugadi. Sekingina bordi, u bu joyda boshqa ishini top. Xafagarchilik bo'lmasin faqat. Menga ham qiyin. Aka, bu nima deganingiz? Necha yildan beri qo'lingizda ishlasam. Obbo. Hali birorta xato ish qilganim yo'q-ku, aka. Ko'rdim. Birorta xato qilmaganingni. Sal qoldi seni deb boru, bankrot bo'lib ketardik, bilasanmi shuni? O'rningga boshqa bola topib bo'ldik. Ulug'bek. Ulug'bek. Labbay aka. Menga qara. Tanishkin, bu Ulug'bek. Anchadan beri o'z ishini ustasi bu bola. Sendan yosh bo'lsa ham, eng muhimi bizga ishonchli. Bo'ldi, gap tugadi. Hamma o'z ishiga, endi borib, uyinga borib yaxshilab o'ylagin. Qayerda xato qilding? Mendan ham ko'ra uni o'zing yaxshiroq bilasan. Xo'p aka. Uzr. Xafa bo'lmagin. Ishda ko'kchilik ketmaydi. Omadini bersin. Yaxshi bor. Sog' bo'ling. Menga qara Ulug'bek. Bundan buyog'i ishlarni o'zim yaxshilab tushuntiraman, xo'p? Xo'p bo'ladi aka. Agar mabodo gap bo'lib, gap ko'payadigan bo'lsa ishxonada. Menga aytgin, men o'zim hal qilaman. Yana ko'cha-pochada talashib, yaxshi yomon bo'lib yurmalaring. Xo'p aka. Nima desangiz shu. Ishxonani ichki ishlarga sen aralashmagin. Tushunarli. Bo'ldi, omadingni bersin. Ishlaringni qilaver. Xo'p aka. Ha, o'tiribsanmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima gaplar? Ishlaringiz yaxshimi? Senga yomon bitta xabar bor. Xo'sh, qanaqa xabar? Bilasanmi, men ishdan bo'shadim. Tushunmadim. Nimani tushunmaysan? Shunchaki ishdan bo'shadim. Endi bu yog'iga nima qilmoqchisiz? Bilmadim, hozircha o'ylab ko'rganim yo'q. Birorta joydan bir yaxshiroq ish qidirsam toparman. Doniyor aka, uyda ro'zg'orligimiz ham kamayib qolgan. Boshqa yoqdan ish topsangiz, hozirgi sharoitimizga pul yetkazib bera olasizmi? Har qanday vaziyatda ham oilam uchun hamma narsani topib to'ldirib qo'yishga harakat qilaman. Sizni harakat qilishingiz yetmaydi. Bilasiz, kazo-kazo do'konalarim bor. Nima, ularni yonida erim oddiy ishda ishlaydi deb aytamanmi? Tuppa tuzibgina ishda ishlab yuruvdingiz. Qo'lingizda 50-60 ta ishchilaringiz bor edi. Qanaqa qilib birdan ishdan bo'shadingiz, men tushunmayapman. Hozir shu gaplar nima uridimi? A? Mavridim. Men ertangi hayotimizni o'ylayapman. Bu yoqda o'g'limiz katta bo'lyapti. Ertaga o'g'limizga nimadir kerak bo'lsa, nimadir so'rasa, qayerdan topib berasiz? Sabr qilsang-chi, axir topaman deyapman-ku senga. Nima ishdan bo'shadi degani? Hech narsasi yo'q deganimi? Axir harakat qilib topaman deyapman-ku senga. Siz bu harakatingizda o'sha narsalarni topa olasizmi yo'qmi? Bo'ldi qilsang-chi. O'zi kayfiyatim yo'q bo'lgan payti bundan ham battar qilyapsan. Mayli, qorningizni ochdir. Nimadir tayyorlab beraymi? Qornimni to'yg'izib qo'yding. Ishdan bo'shaganmish. O'zi sharoitimiz endi yaxshilanayotgandi. Shuni ham uzoqqa cho'zmadi. Hozir keling aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Qalaysiz?
charchamayapsizmi? Ha, rahmat. A bu qarz olganingizga ham ancha bo'lib qoldi. Qachon bermoqchisiz endi? Bilaman, bilaman aka. Ozgina vaqt bering. Beradigan bo'lsangiz, tezroq beringda aka uni. O'zi bir oy deb olgansiz, yana vaqt so'rayapsiz. 6 oy o'tdi oradan. Oldingizda xijolatdaman, bilib turibman, aybim bor. Aytilgan vaqtda qilib bera olmadim. Sharoit shunaqa bo'lib qoldi. To'g'ri tushunyapsiz. Aka, bunaqa qilishingizni bilganimda umuman pul bermasdim. Tezroq pulni hal qiling aka. Kichkina pul emas har holda. Shuni harakatida yuribman. Xudo xohlasa hal qilaman. Kutaman lekin aka. Sizga yana bir hafta muhlat bera olaman. Yana bir haftadan oshib ketsa, siz bilan boshqacha gaplashamiz aka. Tushundim. Xo'p. Sog' bo'ling. Qayerdan topdim endi? Bir hafta ichida shuncha pulni topish. Qayerdan topaman? Oyi, menga yangi velosiped olib bering. Voy, o'g'lim. Menda pul bo'lmasa qayerdan beraman? Hamma o'rtoqlarimda bor. Ko'chada mazza qilib tushadi. Men kimdandir so'rab iltimos qilib, birovni velosipedida uchyapman. O'zimni ham velosipedim bo'lishimni xohlardim. Agar juda ham xohlayotgan bo'lsang, borib dadangdan so'ra. Dadang yo bersin. Dadamdan so'rudim. Hozir pul yo'q dedilar. Bundan buyog'iga dadang hech qachon pul bermaydi. Nimaga? Men ishlamasam, dadang ishlamasa, bizda ham uncha pul bo'lmaydi. Oyi, rostiyam xohlayotgandim-da. Yoki buvimga aytamizmi? Bo'ldi o'g'lim, qo'y. Boshimni og'ritmagin. Xo'p, oyi. Uzr. Uzr so'rashing shart emas. Kechirim so'raydigan odam dadang bo'ladi. Xo'p. Mana, o'g'limizga ham bitta velosiped olib berolmayaptilar. Yana men hamma sharoitni to'g'rilab qo'yaman deydilar. Ko'ramiz qachon sharoitimiz to'g'ri bo'lar ekan. Alo, qizim. Labbay ojon, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizlarmi, qizim? Ha, yaxshi, rahmat. Ha, bu bir kelayam demaysizlar. Ha, nevaramni sog'indim axir. Oyi. Yaqinda boramiz. Bu menimcha sizni uyingizda siz bilan yashasam kerak. Navarezam har doim yoningizda bo'ladi. Ha, bu nima deganing? Har doim yoningizda bo'ladi deyapsan? Oyi, kuyoviz ishdan bo'shaganlar. Uyda na pul bor, na yegulikka u bu narsamiz bor. Ishonasizmi? Jonimga tegib ketdi bunaqa yashash. Bir kun ichib keladi. Hayronman. Uyda ro'zg'orga pul yo'q, ichishga pul topadi kuyoviz. Buna qilib yashash jonimga tegib ketdi, to'g'risi oyi. Kuyoviz bilan ajrashmoqchiman. Yaqinda boraman. Qizim, shaytonga hay ber. Sen noto'g'ri ish qilyapsan. Ha, oilada shunaqa bo'ladi, kamchilik bo'ladi. Bir umr tekis ketavermaydi-ku hayot. Sen eringa yordam bergin undan ko'ra. Darrov ajrashib ketadigan bo'lsang, bunaqada yashab bo'ladimi? Oyi, men o'zim bilaman nima qilishni. Siz kelib bizni uyiga bir sharoitni ko'ring, ahvolimizni ko'ring. Ana undan keyin gapirasiz. Mayli oyi, hali borganimda yana gaplasham. Voy bolama. O'ylab ish qilgan bolam, ey xudo. Mayli, o'zim bilaman. Ha, Doniyor aka? Kelganingizni ham bilmabman. Ha, yana
gapiryapsanmi? Tushunmadim. Ichib olganmisiz? Ha, nima edi? Ichdim. Doniyor aka, uyimizda umuman bozorlik qolmagan. Nonga pulimiz ham yo'q. Lekin mana bunaqa ichishga pul topasiz-a? Bo'ldi qiyin. Nima xohlayapsan o'zi? Nima xohlaysan? Ayt, nima xohlaysan? Ishlashingizni xohlayman. Dugonalarimning yerini bilasizmi, qayerlarda ishlaydi? Yana boshlandi. Menga yoqmayapti bunaqa yurishingiz. Qanaqa yurishim yoqadi senga? Qanaqa yurishim kerak? Mundo er bo'lib, menga bolangizga qanaqa sharoit qilib berdingiz? Menga qara. O'zi senga qanaqa sharoit kerak o'zi? Qanaqa sharoit kerak? Mana uying bo'lsa, hamma narsa yetarli bo'lsa, yana mendan nima xohlayapsan? Ishlang, pul olib keling uyga. Ro'zg'orimiz bir ahvol. Bu kechda ochlikdan o'lib ketamiz. Ahvolingizni qarang. Menga qara, to'ydirding meni. Mana shu yerimga olib kelding, boru, mana shu yerimga olib kelding. Mendan to'ygan bo'lsangiz ketaman uyimga. Ketmoqchimisan? Ana, eshik. Bor. Bor, hozir ket. Meni qo'rqadi deb o'ylayapsanmi? Men o'g'limni ham olaman. Uyingizdan ham ketaman. Menga bunaqangi uy va bunaqa sharoit kerak emas. Men siz bilan buni qilib qiynalib yashashni xohlamayman. Menga qara. Boyasanga aytdim-ku, mana eshik. Chiqib ketishim mumkin. Ketaman ham. Bor, ket. O'zicha ketaman deb qo'rqitadi. O'g'limni olib qo'yaman deydim. 2 kun. Uzoq 2 kundan keyin ko'ramiz. Yalinib kelasan, boru, Doniyor aka deb. Boru, javob beraman, kelasan. Ko'ramiz. Oyi, Jovis har kuni uyga ichib keladi, har kuni uradi, har kuni uyda janjal bo'ladi. Na bir sum ham olib kelmaydi, uyga bozorlik ham qilmaydi. Och o'tiramiz uyda har doim, har kuni mana shu ahvol. To'yib ketdim bunaqangi hayotdan, bunaqangi yerdan ham bezib ketdim, oyijon. Kerakmas bu yer, ajrashaman. Qizim, o'ylab ish qilgin. Sabr qilsang hammasi yaxshi bo'ladi. Ha, o'zingni ham tiling bir qarich. Shuning uchun ham kuyovimdan gap eshitib kelib o'tiribsin. Oyi, biz shunchaki urushmaymiz. Bilasizmi, kecha nima qilganini ichib kelib uyga. Xo'sh, nima qipti? Meni shunaqangi urdi. Nevarangizni oldida na bola bor deb ham o'tirmadi, uydan haydadi meni. Haydagan bo'lsa, o'zingni tilingni orqasidan haydagan. Tushunmadim, siz meni oyimmisiz yoki kuyovingizning oyisimi? Qizim, kim haq bo'lsa, o'sha insonni tarafini olaman. Oyi, siz tushunmayapsiz. Xullas, men ajrashaman. Siz nima deb o'ylasangiz, o'ylang. Agar uyingizda joy bo'lmasa, ayting. Boshqa joydan kvartira olib bo'lsa ham, chiqib ketaman, u bilan yashamayman. Sen 1-2 kun shu yerda turib turgin. Sal xovuringdan tushgin. Xatolaringni tushunib yetasan hali. Men xato qilganim yo'q. Shukullayam bormidi boshimda. Bu qizni qanaqa qilib yo'lga solsam bo'larkin. Alo. Qalaysan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nimaga uyga kelmayapsan? Nimaga borishim kerak? O'g'limni sog'indim. Tezroq kelgin. Menga qarang. Men siz bilan ajrashmoqchiman. Yaqinda suddan xabar boradi uyga. Eshing joydami? Siz bilan sudda ko'rishamiz. Nimalar deyapsan? O'ylab gapiryapsanmi? Qanaqa ajrash? Men sen bilan ajrashmoqchi emasman. Lekin men siz bilan ajrashmoqchiman. Nimaga? Nima sabab? Menga qarang, o'zi bir tayinli joyda ishlamasiz.
Menga sizdaqa qo'lida bir tinni yo'q, ishi yo'q. Erkak kerak emas. O'ylab ish qil. Hali pushaymon bo'lmagan. Men hech qachon pushaymon bo'lmayman. Xudoga shukr, o'zimni yo'limni o'zim topib keta olaman. Bitta yaxshi joyga ishga ham kirib oldim. Sizni pulingizga ham, o'zingizga ham muhtojli joyim yo'q. Uf, gap qisqa qilaman, siz bilan sudda ko'rishamiz. Meni boshqa bezovta qilmang. Alo, esing joydami? Yana o'g'limni sog'indim dedi-ya. Ko'rsatib qo'yaman hali o'g'lini. Qaytib qorasini ham ko'rmaysan o'g'lingni. Bu jon, oyim qayerga ketdilar? Ertalab chiqib ketganlardan beri hali kelmadilar. Oyini ko'chada ishi bor ekan. Ularni bitirib qaytib keladi. Aldamang buvi. Oyim kecha dadam bilan telefonda gaplashganlarini eshitib qoldim. Ular rosa janjallashdi. Keyin oyim ajrashamiz deb baqirdilar. Voy, o'g'lim, sal noto'g'ri eshitgansan. Ular shunchaki tortishgan. Ajrashmaydi. Bu jon, dadam bilan oyim ajrashib ketsalar men kim bilan yashayman? Voy, bola jonim ey. Unaqa narsalarni xayolingdan chiqarib tashla. Ajrashmaydi deb aytayapman-ku. Ish qilib ajrashmasin-da. Maktabda meni bitta o'rtog'im bor. Dadasi bilan oyisi ajrashib ketgan. Hamma o'rtoqlarim uni ustidan kuladi. Agar mening dadam bilan oyimam ajrashsa, men ham kulgi bo'laman. Unaqa bo'lmaydi, bolam. Sen xavotir olmagin. Undan ko'ra ko'chaga chiqib o'ynab kelgin. Bor undan ko'ra. Bor qol, bolam. Bor. Xo'p. Bor. Voy, Osiyo, Osiyo. Nimalarni boshlab yuribsan? Ering bilan tinchgina yashasang bo'lardi-ku. Hozir mana bitta o'g'lingni ham tirik yetim qilib qo'yasan-ku. Ertaga ko'zim mo'ltirab, dadasini mendan so'rasa, nima deb javob beraman? Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshi, rahmat. Charchamayapsizmi? Rahmat, Xudoga shukr. Haligi aka, sizdan uzr so'ramoqchi edim. Ming bor uzr aka. Men siz o'rningizni egalladim. Bizning korxonada ancha ishlading, lekin oxirga qilayotgan ishlaring menga umuman yoqmayapti. Yomon charchadim, to'g'risi. Har kuni chaqirib seni tarbiyalab berishdan. Shuning uchun endi bu yerdagi ishing tugadi. Sekingina bordi, u bu joyda boshqa ishini top. Xafagarchilik bo'lmasin faqat. Menga ham qiyin. Aka, bu nima deganingiz? Necha yildan beri qo'lingizda ishlasam. Obbo. Hali birorta xato ish qilganim yo'q-ku, aka. Ko'rdim. Birorta xato qilmaganingni. Sal qoldi seni deb boru, bankrot bo'lib ketardik, bilasanmi shuni? O'rningga boshqa bola topib bo'ldik. Ulug'bek. Ulug'bek. Labbay aka. Menga qara. Tanishkin, bu Ulug'bek. Anchadan beri o'z ishining ustasi bu bola. Sendan yosh bo'lsa ham, eng muhimi bizga ishonchli. Bo'ldi, gap tugadi. Hamma o'z ishiga, endi borib, uyinga borib yaxshilab o'ylagin. Qayerda xato qilding? Mendan ham ko'ra uni o'zing yaxshiroq bilasan. Xo'p aka. Uzr. Xafa bo'lmagin. Ishda ko'pchilik ketmaydi. Omadini bersin. Yaxshi bor. Sog' bo'ling. Menga qara, Ulug'bek. Bundan buyog'i ishlarni o'zim yaxshilab tushuntiraman, xo'p? Xo'p bo'ladi aka. Agar mabodo gap bo'lib, gap ko'payadigan bo'lsa ishxonada. Menga aytgin, men o'zim hal qilaman.
Yana ko'cha po'chida talashib, yaxshi yomon bo'lib yurmalaring. Xo'p aka. Nima desangiz shu. Ishxonaning ichki ishlariga sen aralashmagan. Tushunarli. Bo'ldi, omadingni bersin. Ishlaringni qilaver. Xo'p aka. To'g'risi, rosa xijolat bo'lib ketdim aka. Ukam, sen hech ham xijolat bo'lmagin. Boshga tushganni ko'z ko'rar ekan. Meni u joylarda rizqim tugagan ekan. Shu joylardan rizqimni topyapman. Alloh rizqimizdan qo'ymasin. Hammamiz omadimiz bersin. Aka, agar yo'q demasangiz, sizga yordam bermoqchi edim. Chin ko'ngildan. Behijolat aka, menga yordaming kerak emas. Shunchaligan meni o'ylaganing uchun rahmat senga. Aka, men sizni oldindan taniyman. Iltimos yo'q demang, faqat sizga yordam beray. Aka, sizga mana bunaqa ishlar yarashmaydi. Bunaqa kiyimlar yarashmaydi. Yo'q demang, men sizga yordam beray aka. Ukam, qo'y. Hamma narsaga o'zimni kuchim bilan erishmoqchiman. Mayli aka. Lekin mendan xafa bo'lmasangiz bo'ldi. Uzr ming bor aka. Uzr so'rashing shart emas. Hammasi joyida. Xo'p unda. Charchamang. Sog' bo'l. Yana kelarman nasib. Xo'p. Yuring ofisga kirib gaplashamiz. Yo, rahmat. Ozgina shoshib turgandim. Sendan bir iltimosim bor edi. Xo'sh, qanaqa? Doniyor degan tanishim bor edi. Bilasanmi? Ha, esimda. O'sha bola hozir meni deb ancha qiynalib qo'ygan. Qurilishda ishlab yuribdi. Meni esa vijdonim qiynalyapti. Agar qo'lingdan kelsa, o'sha yigitga yordam ber. Ha, Doniyor aka juda ham yaxshi insonlar. U menga ko'p yordam qilgan. O'sha yigitni biznes rejalari zo'r. Juda ko'p rejalari bor. Shularni senga aytsa, birgalikda amalga oshirardinglarmi, birga ishlardinglarmi? Xo'p. Men o'zim ularga telefon qilib yordam qilaman. Rahmat, xursand bo'ldim. Ofisga kirib gaplashmandik-da, bir piyola choy istida. Yo, rahmat. Shoshib turgan edim. Ishlarim ko'p edi. Xo'p, mayli. Charchamang, xo'p. Xo'p, mayli. Doniyor aka. Ularni rosa hurmat qilardim. Ularga yordam bermasam bo'lmaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qayerda yuribsan sen? Qaragan hamma ishni o'zim qilyapman. Seni deb boshlig'idan gap ham eshitdim. Aka, uzr. Mana shunaqa qilavermaginda, ukajonim. Uzr aka. Oilangga olib kiradigan pulni halol olib kirishni o'rgangin, xo'pmi? Xo'p. Tez-tez qarasang bo'lmaydi bundan ko'ra. Qani ko'tar. Qani Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uzr. Kim edi bu? Tanimadim. Men Robiyaman. Doniyor aka, sizmisiz? Ha, menman. Robiya, qalaysan? Yaxshimisan? Esladim. Ishlaring yaxshimi? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Doniyor aka, sizga bir masalada telefon qilayotgandim. Xo'sh, eshitaman. Men yangi loyiha boshlayotgandim. Agar qarshi bo'lmasangiz, sizda ham yaxshi g'oyalar bor. Shunga biror kun ko'rishib, gaplashib olamizmi degandim. Xo'p. Mayli. Qachon?
Men bo'lmasa sizga manzilni jo'nataman, o'sha yerda ko'rishib gaplashib olamiz. Yaxshi, bo'pti, ko'rishguncha. Mayli, rahmat. Sog' bo'ling. Xo'p, rahmat. Ha, shu yerda ishlayapsizmi? Xo'sh, nimaga kelding? Bolani alimentini qachon to'laysiz? Nimaga to'lamayapsiz? Nimaga qochib yuribsiz? Menga qara, sabr qiling. Oyligim olishim bilan olib borib beraman o'sha pulni. Meni o'zimning rejalarim bor. Tezroq shu pullarni qilib bering menga. Hali shu maqsadda ajrashganmading men bilan, ha? O'zim bilaman nima uchun ajrashganimni. Boshqa nimaga ham bo'lishi mumkin. Aytgancha, mana shunaqa ishlar sizga juda ham yarashibdi. Bola alimentini tezroq to'lab qo'ying. O'zi nimaga ajrashganimizni ham bilmaydi bu ahmoq ayol. Maqsading shu ekanda. Ha, ilon. Osiyo, sizdan bitta narsa so'ramoqchi edim. So'rang. Faqat noto'g'ri tushunmasangiz. Bemalol. O'zi nima sababdan ajrashgansiz? O'ziga yarasha sabablari bor-da. Xo'sh, biz ham bilsak bo'larmikan? Bo'ladi. Erim o'zi oldin yaxshi joylarda ishlardi. Bir sabab bilan ishdan bo'shadi. Keyin ajrashdik. To'g'risi menga unaqa sharoitda yashash yoqmaydi. Na puli bor. Na qo'lidan tayinli ish keladi. Nima qilaman unaqa erkak bilan yashab? Mana o'zimni ishimni o'zim qila olaman. Lekin o'rtada bir o'g'lingiz bor ekan. Uni tirik yetim qilib qo'yibsizlar-ku. Endi Sidoraxon, bu o'zimizning ish. O'g'limni o'zim bemalol katta qila olaman. Bemalol qurbim yetadi. Maylida. Lekin baribir noto'g'ri qilibsiz. O'zim bilaman. Xo'sh qizlar, nima haqida gaplashyapsizlar? Ish yuzasidan gaplashyapmiz. Osiyo, ishga ancha ko'nikib qoldingizmi? Ha, ko'nikdim. Yaxshi, hammasi ko'nikyapman. O'rganib ketdim desa ham bo'ladi. Yaxshi. Biz yaqinda yangi ish boshlayapmiz. Agar mana shu ishlarni yaxshilab uddalasangiz, Xudo xohlasa yangi loyihalarimizga o'zingiz rahbarlik qilasiz. Juda ham xursand bo'lardim. Menga ishonch bildirganingiz uchun kattakon rahmat. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Aytganingiz kelsin. Siz? Qalaysan? Nima edi, nimaga keldingiz? Men seni ko'rgani kelganim yo'q. O'g'lim qayerda? Yo'q, o'g'lingiz uyda. Oyim bilan ko'chaga chiqib ketgandi. Endi ko'p kelavermayin, bezdirib yubordingiz. O'g'lingizni esingizdan chiqaring. Nima? Gapingni o'ylab gapiryapsanmi? Men o'g'limu. Sendan kechsam kechaman-u, o'g'limdan kechmayman. Siz shundoq ham bizdan kechib olgansiz. Menga qarang, biz ajrashganmiz. Endi bu yog'iga kelaverishingiz shart emas. Yana o'g'lim sizni ko'rib qiynalishini xohlamayman. Men ham bu narsani xohlamayman. E'tiboring uchun. U meni ham o'g'lim. Xohlagan paytim kelib ko'rishim mumkin. Kechirib qo'yibsiz. Xohlagan paytingizda emas. E'tiboringiz uchun qo'limda sud qog'ozi bor. Siz faqatgina yakshanba kunlari kelib ko'rishingiz mumkin. Shunda ham agar men ruxsat bersam. Nima? Men seni ruxsatingga qarab o'tirmayman. Tezroq keting bu yerdan. Bo'lmasa hozir militsiya chaqiraman. Sen ancha o'zgarib qopsan. Meni kimligimni hali bilmabsan. Bir kun kelib shunaqangi pushoymon bo'lasan. O'zingni ko'z yoshlaringga o'zing g'arq bo'lasan. Hech qachon. Men seni ogohlantirdim. Hali buni vaqt ko'rsatadi. Ko'ramiz. Bo'ldi, keting endi. Ketaman. Lekin bir kuni qaytib kelishimga zor bo'lasan. Esingdan chiqarmagin. Bu jon. Boya dadam keluvdilar.
Oyim meni tashqariga chiqarmadilar. Adashgan dursan. Dadang kelmagandir? Agar dadang kelganda oying seni albatta chiqargan bo'lardi. Yo'q, men adashmadim, ovozlarni eshitdim. Ha, oyijon, o'tiribsizlarmi? Ha, o'tiribmiz, qizim. Sen nimaga kuyovim kelganda nevaramni ko'rsatmading? O'g'lingiz kelgani yo'q, oyijon. Alda men, oyi. Men ovozlarni eshitdim-ku. Adashgan bo'lsang kerak. U senida demas. Oyi, men dadamni sog'indim. Lekin dadang seni sog'inganmikan? O'g'lim, endi sen dadangni unut. Dadang sendan, mendan voz kechgan. Oyi, dadam menga aytardilar. Men seni har doim yaxshi ko'raman deb. Sen meni yordamchim, qanotimsan derdilar. Sen aldagan bo'lsa kerak. Bolaga nimani o'rgatyapsan? Ha, nimaga dadasini yomonlaysan? Bor, Sardorjon, chiqib turgin o'g'lim, bor. Xo'p, bo'jon. Bu qilayotgan ishing to'g'ri emas, qizim. Kuyovim bilan yarashinglar. Ha, bu bolani tirik yetim qilyapsizlar-ku. Har doim mendan dadasini so'raydi. Men nima deb javob berishni ham bilmay qolyapman. Oyi, qo'ying iltimos. Bo'ldi, u kishi bilan men boshqa yashamayman. U endi sizga kuyov emas, menga er emas. Kerakmas ular menga. Qizim, sen noto'g'ri fikrlayapsan. Oyi, har doim shunaqa tanbehlar jonimga tegib ketdi. Agar uyingizga sig'mayotgan bo'lsam, ketaman. Ketsang ham, eringni uyiga ketasan. Men yana bir marta aytaman. Ular bilan boshqa yashamayman. Nimani o'ylab yashaysan sen? Hayotni shunchalik yengil deb o'ylaysanmi? Bo'jon? Hm? Bo'jon. Dadam kelibdilar. Meni olib ketishga kelibdilar. Yuring, meni olib tushing. Voy, bolam. Dadang seni olib ketgani kelgani yo'q. Nimaga meni olib ketishga kelmaydilar? Men dadamni juda ham sog'inib ketdim. Iltimos, men dadam bilan keting. Nima, dadam meni yomon ko'radilarmi? Men shunaqa yomon bo'lamanmi? Yo'q, bolam. Sen yomon bo'lamassan. Nimaga unaqa deysan? Bu jon, oymam menga dadamni yomon dedilar. Bilaman, dadam juda ham yaxshi insonlar. Men dadam bilan ketkim kelyapti. Ke bola jonim, ke o'zimga. Sen dadang bilan keta olmaysan. Kechir jon bolam. Sen o'zingni ayblamagin. Dadang rostdan ham yaxshi inson. Oyingni ko'p gaplariga ham ishonavermagin. Bugun emas, boshqa kun olib ketadi. Men hozir ketkim kelyapti. Men dadamni sog'inganman. Hech kim meni tushunmaydi. Voy bola jonim. Voy, men Osiyoga necha marta aytdim, necha marta aytdim. Oyi, kuyovingiz har kuni uyga ichib keladi, har kuni uradi, har kuni uyda janjal bo'ladi. Na bir sum ham olib kelmaydi, uyga bozorlik ham qilmaydi. Och o'tiramiz uyda, har doim, har kuni mana shu ahvol. To'yib ketdim bunaqangi hayotdan, bunaqangi yerdan ham bezib ketdim, oyijon. Kerakmas bu yer, ajrashaman. Qizim, o'ylab ish qilgin. Sabr qilsang hammasi yaxshi bo'ladi. Ha, o'zingni ham tiling bir qarich. Shuning uchun ham kuyovimdan gap eshitib kelib o'tiribsan. Oyi, biz shunchaki urushmaymiz. Bilasizmi, kecha nima qilganini ichib kelib uyga. Xo'sh, nima qipti? Meni shunaqangi urdi. Nevarangizni oldida na bola bor deb ham o'tirmadi, uydan haydadi meni. Haydagan bo'lsa, o'zingni tilingni orqasidan haydagan. Tushunmadim, siz meni oyimmisiz yoki kuyovingizni oyisimi? Qizim, kim haq bo'lsa, o'sha insonni tarafini olaman. Oyi, siz tushunmayapsiz.
Xullas men ajrashaman. Siz nima deb o'ylasiz o'ylang. Agar uyingizda joy bo'lmasa ayting. Boshqa joydan kvartira olib bo'lsa ham, chiqib ketaman. U bilan yashamayman. Sen 1-2 kun shu yerda turib turgin. Sal xovuringdan tushgin. Xatolaringni tushunib yetasan hali. Men xato qilganim yo'q. Ertaga ko'zim mo'ltirab tursa nima deb javob beraman degandim. Bitta bola mana tirik yetim qoldi. Uvoliga qoldinglar-ku. Robiya, bilasizmi, sizga juda ham havasim keladi. Nimaga? Bo'lajak turmush o'rtog'ingiz hamma narsangizni qilib beradi, hamma narsa olib beradi, jo'natadi. Sizga juda ham havas qilaman. Ha, endi biz bir-birimizni yaxshi ko'ramiz, hurmat qilamiz. Shuning uchun ham. Meni ham erim qani edi shunaqa bo'lganda. Hech qachon ajrashmagan bo'lardim. Na ularning muomalasi bor, na hurmati bor, na puli bor. Shundan keyin ajrashib ketganman. Yo'q, lekin Iris unaqa yomon insonga o'xshamaydi. Voy, siz meni erimni qayerdan taniysiz? Yo'q, tanimayman. O'zim shunchaki aytdim. Shunaqa deyin. Shunaqa. Mana o'zlari ham telefon qilyaptilar. Allo. Assalomu alaykum. Ya. Meni erimni qayerdan taniydi, xuddi bilgandek gapirdi. Men sizni bu yerga chaqirishimdan maqsad. Bugun siz hurmat qilgan insoningizni bu yerga chaqirganman. Kim ekan hurmat qilgan insonim? Meni bo'lajak turmush o'rtog'im. Aytuvdingiz-ku? Ha, bo'ldi, esladim, esladim. Hozir o'zlari ham kelib qoladilar. Voy. Tushunmadim. Nima qilyapsiz bu yerda? Haligacha orqamdan yuribsizmi? Biz ajrashganmiz. Qachongacha orqamdan yurasiz? Men seni oldinga kelganim yo'q. Robiya? O'liklardan sado chiqadigan bo'lib qoptimi? Bilmadim. Tushunmadim, Robiya. Doniyor aka, nima bo'lyapti bu yerda? Osiyoxon. Bular meni bo'lajak turmush o'rtog'im bo'ladilar. Nima? Qanaqasiga? Ko'rib turganingdek. Biz Robiya bilan turmush qurmoqchimiz. Hazillashyapsizmi? Shu yo'l bilan qasam olmoqchimisiz mendan? Sendan qasam olish uchun qilganim yo'q bu ishlarni. Taqdirimga yozilgani shu ekan. Odammas ekansiz. Men sizga ishonib dardimni aytsam, qilgan ishingizni qarang. Uyaling yozgina. Siz uyalishingiz kerak, Osiyoxon, siz. Men emas. Baxtli bo'linglar. Bu sizga, Robiyaxon. Rahmat. Doniyor aka. Ish qilib, xafa qilib qo'ymadikmi-kan? U o'zini boshiga o'zi yetdi. Mayli, nima bo'lsa ham oxiri yaxshilik bilan tugadi. To'g'ri. Juda ham katta xato qildim. Nima qilaman endi? Uf. Nega unaqa qildim? Ha, qizim. Tinchlikmi? Nimaga uyga kira olmay turibsan? Oyi, meni kechiring. Nima bo'ldi? Men juda ham katta xato qildim. Yana nima qilding? Bugun Doniyor akamni ko'rdim. Boshqa ayolga uylanayotgan ekanlar. Ha, sen nimani kutuvding? Yonimga yalinib keladi deb o'ylaganmiding? Oyjon, o'zimdan o'tganini o'zim bilib turibman.
İltimos oycan meni keçirin. Endi men Doniyor akamdan umuman umid qilmasam ham bo'ladi. Men ularni yalintirib bosh egdiraman deb o'ylagandim. Lekin juda ham katta xato qilgan ekanman. Pul yo'q, ish yo'q deb uydan ularni kamsitib chiqib ketgandim. Hozir ular umuman boshqa insonga aylanibdilar. Qizim. Erkak kishini omadi bilan o'ynashi bo'lmaydi. Bir omadi kelsa, qo'lidan nimalar kelishini o'shanda ko'rasan. Mana o'zing pishirgan osh. Endi o'zing yeyurasan qizim. Bu yog'iga xato qilmasdan yashashga harakat qilgin. Menam, senam bu dunyoda omonatmiz. Ertaga mendan keyin ham boshqa xatolarni qilib yurmagin. Mana shu bo'lgan ishlar senga dars bo'lsin. Xo'p, oyjon, xo'p.